Assalomu alaykum jigarlar, ko'rib turganlaridek Toshkent Moskva, Moskva Toshkent yo'nalishi bo'yicha navbatdagi reys avtobuslarimiz, do'stlar. Hozirgi holatda komfort avtobusda tanlovda adashib qolayotgan bo'lsanglar, mana hozir komfort avtobuslarimizni ko'rsatib o'taman, do'stlar. Ko'rib turganlaridek mana сиденья larimiz 30 gradusga абсолютно qayriladi, do'stlar. Har xil yolg'on aldovlarga ishonib qolmanglar. Спальный salon avtobuslar bor, Rossiyaga qatnaydi deganlarga umuman ishonmanglar, do'stlar. Спальный salon Almataga, Astanaga, Qozog'istonga qatnaydi, do'stlar. Mana ko'rib turganlaridek xuddi shunaqa holatda mana 30 gradusgacha qayriladi hamda mana bemalol qo'linglarni qo'yib dam olib ketsanglar bo'ladi, do'stlar. Mana 10 santimetr suriladi. И har bitta сиденья ni tagida o'zini отдельный зарядка uskunalarigacha bor, do'stlar. Ozgina холодильник chamiz bor. Bemalol foydalansanglar bo'ladi. Monitor hamda ishonch kameralarimiz ham bor. Konditsioner, televizor, зарядка uskunalarigacha bor, do'stlar. Shunaqa qulay, zamonaviy, zamonbop avtobuslarda ketmoqchi bo'lsanglar, do'stlar, mana o'zinglarni собой bagaj qo'ygani joylar ham bemalol yetarli. Shunaqa qulay avtobuslarda Toshkentdan Moskvaga, Samara, Penza, Rezan, Kazan, Набережные Челны, Nijnekamskiy shaharlaridan qaytmoqchi bo'lgan fuqarolarimizga ham tavsiya qilamiz, do'stlar. Tanlovda adashmay bemalol ekrandagi raqamga telefon qilinglar, bog'laninglar. Agar videomiz foydali bo'lgan bo'lsa, like, подписка ni unutmanglar, do'stlar.